Jaloliddin Rumiy umrining asosiy qismini yashagan Konya. Shoirning sevgiga yo'g'rilgan satrlari ham mana shu yerda dunyoga kelgan. Bize bütün insanlara anlatmak istediği sevgi. Bizga va bütün insonlarga anglatmoqni xohlagan narsa sevgi va u sevgini boshqalar bilan baham ko'rish hamda sevgi bilan yashamoqdir. Bütün kitoblarda sevgi, sevgi, sevgi. Insondagi menlik sevgiga aylantirilgan. Tarixatimiz buyugining anglatganlari budur. 800 yil avval nima degan bo'lsalar hammasi bu dunyoda chiqyapti. Agar bu sevgi insonlarda bo'lsaydi, men aytaman, dunyoda urush bo'lmasdi. Radifishning Jaloliddin Rumiy romanida alloma vafoti shunday tasvirlanadi. Turklar va xurosoniylar, yunonlar va armanlar, nasoralar va yahudiylar hamma shoir bilan vidolashishga kelgan. Har kim o'z rusumida alvido aytardi. Bin kere tövbeni bozmuşsan yine gel. Ming marta tavbangni buzgan bo'lsang ham yana kel. İste kafir bo'l, iste majusi, iste butparast bo'l. Yana ham kel. Bizning dargohimiz umidsizlik dargohi emas. Kel. Kel. Qayerga? Ishqqa kel. Qayerga? Bizga kel. Poklikka kel. Soflikka kel deydi. Aslida bu Hazrat Pirning so'zi emas, ammo Mavlonoga bog'lashgan. Bu aslında Hazreti Pir'in değil ama buna yakıştırmışlar. Gel ne olursan ol yine gel. Oradan 800 yıl geçti. Yıllar oşa kelguvchilar soni ortsa ortgan ki kamaymagan. Suhbatdoshlar ham shoirni yondirgan ishq, sevgiyu soflikdan so'z ochadilar. Her gün bir yerden bir yere akmak ne güzel. Har kun bir joydan boshqa joyga oqmoq ne güzel. Kirlanmasdan, bulg'anmasdan, qaytmasdan oqmoq ne go'zal. Har kuni bir joyga qo'nmoq ne go'zal deydi Mavlono. I like Rumi a lot. I mean, I listen to his poetry. Men Rumini juda sevaman. Uning she'rlarini tinglayman. Ularni yolg'iz eshitgan paytim ko'zlarimga yosh keladi. Keyin o'zimni yengil his qilaman. I feel like light. Alloma dafn etilgan joyda qad ko'targan masjid bugun muzeyga aylantirilgan. Kiraverishda qator boshqa sufiylarning qabrlari. Saqlanayotgan ashyolar ichida allomaning xirqasi. Uch dona jun takiyasi va masnaviysi bor. Oynalar ortida Qur'oni Karimning qadimiy nusxalari. Har kim o'z rusumida duo o'qiydi. Ayrimlar shoirning so'zlarini shivirlashadi. Mavlononing qabri mana bu tarafda joylashgan. Hozir ta'mir ishlari borayotgani uchun bu taraf yopib qo'yilgan, biz qabrni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lmadik. Zotan Jaloliddin Rumiy o'lim kunini Shabarus, ya'ni to'y kuniga qiyoslar ekan, biz o'lgandan so'ng mazorimizni yerdan axtarmang. Bizning mazorimiz oriflar ko'ngillaridadir deb aytgandi. İnsan dediğiniz bir beden, bir ruh. Bedeni parayla, pulla işte besliyoruz ama... Malum insan bir beden, bir ruhdan ibaret. Bedenni pul bilan oziqlantiramiz. En ko'p puli bo'lgan, en yaxshi oziqlangan va istaganini qila oladigan kishi ham bir izlanishda. Chunki uning ruhi och. Mavlaviylik va Hazrat Mavlono bizga Qur'on oyatlaridan va hadislar mag'zi qanday qilib huzur halovat saodat topish mumkinligi formulasini beradi.
ya'ni moddiy hayot bilan ma'naviy hayot mutanosibligiga erishsak, huzurga qovusha olamiz va ayni huzurni atrofga yoyishga qodir bo'lamiz. Shu sababdan ham eng ko'p izlangan so'z Hazrat Mavlononing so'zlaridir. Asarlarning ichida eng muhimi masnaviy ma'naviy. Har baytning ikki misrasi alohida alohida qofiyalarga ega, shuning uchun bu masnaviy deyiladi, ikkilik deyim. Aytadi, besh navaznay uchun shikoyat mekunad, az judoiha hikoyat mekunad. Ya'ni anglagil, nay ne hikoyatlar qilur, ul judoliqdan shikoyatlar qilur. Aylagach ayro nayistondin budam, tingladi erkak ayol hasrat lag'am. Ayriliqdin pora siyna istaram, toki dardim shavqidin sharh aylaram. Kimki ayrilgan erur o'z aslidin, istagay takror nishon kim vasladin. O'sha haqiqiy borliqni bir qamishzorga o'xshatadi va boshqalar har qaysi qamishning bir donasi o'sha yerdan kesilganmiz deydi. O'sha uchun aslimizdan uzoq tushgani uchun hamesha nola qilamiz. Ana shu 18 baytlik naynomanigina Mavlono o'zi bitgani, qolganlari samo jarayonida so'zlangani aytiladi. Bu ilhomning qaynog'i esa Shams Tabrizi edi. Tabiki Hazreti Mevlana Şems'e buluşuncaya kadar şeriat ilmindeydi. Albatta, Hazreti Mevlana Şems bilen kuruşkunge kadar şeriat ilmideydi. Şems bilen kuruşkanadan keyin işq ilmige uttu. Şunday bir uçraşu idi ki bu iki ataşını birlaştırdı. Bu iki ataş birbirinin aynasında uzunu kördü. Uzunu körgeç birlaştı ve barabar uzun vaxt zaman ötkazdı. Keyin Shams yo'qolib qoladi. Birovlar uni o'ldirildi deydi. Suhbatdoshimga ko'ra esa Shams sirlandi. Sirlanmoq demak, Allohdan boshqa bilan yo'q. Sir. Sirlanish Allohdan boshqa biladigan yo'qdir degani. Shunday tafsilot bor. Bir kun Shams sirlandi. Yo'qolib qoldi. Izlashga chiqdim. Shomga ketdim, topolmadim, ammo Shamsning iforini tuydim. Keyin uyqu keldi. Uxladim. Tushimda tur, ko'zguga qara degan ovoz eshitildi. Darrov turdim. Oyog'im tarafda turgan oynaga boqdim. Shamsni ko'rdim. Sevindim. Topdim dedim. Ammo yo'qoldi. Yana uyqum keldi. Uxladim. Yana ayni tushni ko'rdim. O'rningdan tur, ko'zguga qara deyildi. Turib oynaga qaradim. Oynada ham Shams bor, ham men borman. Shunaqa sevindim. Ikkisi ham sirlandi. Juda xafa bo'ldim. Yana uyqu keldi. Oyna amri takror berildi. Tur, ko'zguga boq deyildi. Turib oynaga qaradim. Oynada faqat o'zimni ko'rdim. Tushunib yetdim. Va sevgi shunaqa anglatiladi. Va bu yerda bir-birlarining oynasida o'z ichlarini, botillarini ko'rishdi. Bir narsada agar boshqa bir narsa sabab qilinsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Hazrat Mavlono uchun sabab Hazrati Shams edi. Shams uchun sabab esa Hazrati Mavlono edi. Sabab Hazrat Mavlono edi. Jaloliddin Rumiy eski bozordan o'tib ketar ekan, quloqiga bolg'achalar ovozi chalinadi. Ovozlar kuyga evriladi. U beixtiyor raqs tusha boshlaydi. Zargarlar bolg'achalarini yanada qattiqroq urishadi. Shoir holdan toyguncha samo qiladi. This is love of God and in every bu Allohga muhabbatdir. Mavlono har aylanganda Alloh, Alloh, Alloh deya Robbining ismini takrorlaydi. Samo zikrdir. Allohni yod tutmakdir. Chirpirak aylanayotgan darvishlar ham butun qalblar bilan sassiz, sadosiz Allohni zikr qiladilar. Jaloliddin Rumiy bugungi Afg'onistonning Balxida dunyoga kelgandi. Taqdir taqozosi bilan uning oilasi
hijratga yuzlanadi. Birinchidan Iron yo'ldan o'tgan, Nishapur shahridan o'tgan zamonining buyuk mutasavvuf shoiri Fariduddin Attor bilan uchrashgan. Kichkina Jaloliddin bilan ham suhbatlashgan Fariduddin Attor va uning kelajagi haqida tezlikda bu bola bag'ri kuyganlarning joniga o't soladi degan zud boshlat keyin pisar otashlar qalbi suhtagon jahon zanadi. Keyin Nishapurdan o'tib Kufa yo'lidan Makkaga ketganlar, Arabistonga borgan, haj qilgan. U yerdan qaytib keyin Kichik Osiyoga kelganlar, bugungi Turkiyaning zaminlariga, Turkiyaning hozirgi Qaramon degan shahrida yerlashgan. Qaramonda bugun saqlanib qolgani oila qabristoni. Qabriston ustida barpo etilgan masjid. Bu yerda jami 21 ta qabr joylashgan. Ularning aksari Jaloliddin Rumiy oilasi a'zolariniki hisoblanadi. Eng turda Malononing onasi Mo'mina xotinning qabri joylashgan. Hozir u panjara bilan o'rab qo'yilgan. Ushbu Aktekka yoki Modar Mavlono deb nomlanadigan masjid mana shu mazorni o'z ichiga olgan holda 1370-yilda barpo etilgan. Alloma mangu makon tutgan Konyoda esa hamma narsa uning nomi bilan bog'liqdek. Shoir bilib bilmay bugunning ishlari sayyohligu tijoratga ham aralashib qolgan go'yo. Suhbatdoshlarimdan biri esa uning sevgisi hali hamon ushbu qadim shaharni oyoqda tutmoqda deydi. Gulsevar Zamon, BBC Konyo.